Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf shu madrasada o'qiganlar. Ramzan Qodirov otalari Ahmad Qodirov mana mana shu madrasada Mir Arab madrasasida o'qiganlar va tugatganlar. Juda ko'p ulamolar, olimlar, shayxlar shu madrasani bitirgan. Sayyus paytida O'rta Osiyo bo'yicha bitta dona madrasa bo'lgan. Shu ham bo'lsa mana mana shu Buxoroda joylashgan Mir Arab madrasasi bo'lgan. Bu yerda birinchi o'zi qurilgan paytda 40 ming kishi ketadigan masjid bo'lgan. Bu yo tarafda shu talabalar o'qiydigan madrasa bo'lgan. Hozir ham o'xshadi, ichkarida qorli o'xshadi. Agar qiziq bo'lsa, hozirdan bitta like bossanglar. Sharoitini qorli qanaqa holatda o'qiyapti? 1 yilda nechta qor qabul qilinadi? Qisqacha sizlar bilan ekskursiya qilamiz. Inshaalloh. Qani, ketdi bo'lmasa. Qisqacha ma'lumot berib o'tib ketaman. Tak, 1 yilda botga 700 dan oshuv talaba topshiradi va shundan bor yo'g'i 40 ta 45 ta talaba bo'tga kira oladi. Ya'ni 4 ta kurs bo'lsa, demak bu yerda taxminan bir 200 ta qoriboli o'qiyapti hozir. Nafaqat islomiy, balkim dunyoviy imtihonlar bilan o'tib kirishadi. Misol uchun arab tili, ingliz tili, shunga o'xshagan fanlardan imtihon topshiriladi va o'sha imtihonlardan o'tgandan keyin bu madrasaga kirsa bo'ladi. Bismillah, mana atmosferani ko'rasizlami? O'sha holat qolgan. Mana mana shu o'sha 15-asrdagi eshikda shu, to'g'rimi? 16-asrdagi eshik mana mana shu. Xullas, bu yerda mana madrasa, ya'ni Mir Arab madrasasi. Madrasa desa hammani bir eskichi joy tushunadi-yu. Hozir men sizlarga bir xonalariga kirib ko'rsataman bu yerda. Xonalari oxirgi texnologiya bilan zamonaviy qilib qurilgan. Ko'rinishi 2 etajli bo'lgan bilan bu yerda 4 etaj ekan o'zi aslida. O mana mana shu birinchi qavatida bolalar o'qishar ekan. Eng tepa yotoqxona, dodi. Tepalar yotoqxona. Tepalar yotoqxona i Mir Arab hazratlari ham qabrlari shu yerda ekan. Shu yerga ko'milgan ekanlar. 19 ta qabr bor ekan. U joyga ham sizlar bilan hozir bitta kiramiz. Qiroat xonasiga kiramiz. Hozir mana bittasiga. Mana boshim o'rtam. Botga egilib kirish kerak. Kibr sindirish uchun mana. Set ko'rasizlar, listra yo'q. Mana tepadan shishani tushyapti. Xona juda ham yoru. Bu narsa Qur'on o'qishga oson. Ya'ni shishani yaxshiligi ko'zni charchatmaydi, mashalloh. Ammo Madinada turadigan Qur'ondan-ku, Madina Qur'on, mashalloh. Xullas, mana sharoitni ko'rasizlar. Bu birinchi etaj. Hozir sizlar bilan ikkinchi etaj va uchinchi etajga ham chiqib ko'ramiz. Endi Qur'oni Karimda 18114 ta sura bor. Madrasaning ichida ham 114 ta xona bor. Ha, mashallah. O'sha ota-bobolardan eshitgansizlar, kimki ular o'sha kirgan zavodda masalan talaba ustoz aytganki, ana bu xonaga kirib, manasi Fotiha surasini yodlar. Uni yodlagandan keyin tafsirini aytgandan keyin mukammal bo'lgandan keyin o'sha xonaga o'tgan. Shu tarzda 114 ta xonani aylanib, 30 pora Qur'onni yodlab onun ma'nosini, tafsirini bilgandan keyin ularga ijozat bergan. Endi masalan, siz masalan 15 yilga olgansiz ilmni, bu kishi 20 yilga olgan, bu kishi 25 yilga olgan, kimdir 10 yilga olgan. Mukammal bo'lgandan keyin sizga ruxsat berilgan, siz borib falon shaharda bir imom bo'lasiz, hozirsiz, bo'lasiz, ustoz bilan dars berasiz, keyin ular ruxsat berishadi. Madrasani ichida Mir Arab hazratlarining maqbaralariga kiramiz. Bismillah. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, mana 19 ta qabr bor ekan. Mir Arab hazratlari qabrlari mana mana bitta ekan. Shu yerga ko'milgan ekanlar. Ya'ni Mir Arab o'zi hazratlari asli yamanlik bo'lganlar. Kelgan Samarqandga kelib, keyin Buxoroga kelib, keyin shu yerda shu madrasalarni Allohning izni bilan qurganlar. Ha, inshaalloh. Alloh rozi bo'lsin. Ajoyligi kirdik mana. Madrasadan chiqdinglar. Endi men sizlarga hozir udobstvani ko'rsataman. Talabalar qatti ovqatlanishadi. Hop, mana bu yoq taraf tahoratxona. Bu 2017-yil yangi qilinibdi. Mana bu oshxona.
Oshxonani ko'rishingiz mumkin. Mana qo'l yuvib kiriladi bu yerga. Ha, mashalloh. Masjidda 200 dan oshu qorli shu yerda ovqatlanishadi. 3 mahal ovqat madrasa hisobidan bepul. Shunaqa ham bo'ladi? Shunday. Mashalloh, Alloh rozi bo'lsin. Bu yer tahoratxonasidan bitta ko'rsating, tahoratxonasi. Tahoratxona ham. Bu yer tahoratxonasi. Mana qanaqa sharoit qilingan qorlarni o'qishiga. Mana bu yoqda kirib yuvadigan mashinalar bor ekan. Bu yoq taraf mana tahorat qilish uchun joy. Xullas mana hammasi zamonaviy. Ha, mana svetlar ham bor ekan bu yoqda. Bu yerda dusha, dush cho'miladigan joylari. Mana qorligi sharoit mana. Faqat ilm o'rganar ekan deb o'tdi. Mana bu yoqda unaqa dush va kabinalar ham bor ekan. Zo. Ha, bu yoqda nima yuvadi? Kir yuvadi. Alloh rozi bo'lsin. Zo'r sharoit. Faqat ilm o'qish uchun sharoit qilingan. Va alaykum assalom rahmatullohi. Mana shular hammasi qori bo'ldi. Charchamayapsizlarmi? Doda, bu siznikimi? Yo'q, talabalar. Kattaligini mashdan bilsangiz bo'ladi. Mashalloh, kattaligini qaranglar. Mirarab madrasasi, bu yo masjid. Sana içi.